12 aprel 1961-yilning aynan ushbu sanasida insoniyat tarixida ilk kosmik parvoz amalga oshirilgan. Koinot bayrami. Butun yer sharini birlashtirgan olamshumul voqea. Endi fazo biz uchun orzudan vaqtincha qo'nim topib turgan bir hududga aylandi. O'zbekistonda esa bu borada yangi davr boshlandi. Kosmonavtika ilm-fanning so'nggi yutuqlarini o'zida aks ettiradigan soha. Ayni yo'nalishda o'z vaqti eng kuchli mutaxassislar O'zbekistonda bo'lgan. Texnika hamda texnologiyalarni ishlab chiqish, fundamental ilmiy tadqiqotlar o'tkazishda bizga teng keladigani yo'q edi. Ammo ma'lum vaqt fazo ilmini o'rganishga e'tibor kamaydi. Biroq hozirda aviatsiya va kosmonavtik tadqiqotlarni o'tkazish bu borada yangi bilimlarni egallashga alohida e'tibor qaratilyapti. Xususan davlatimiz rahbari tomonidan 2018-yil 12-fevral kuni O'zbekiston Respublikasida kosmik tadqiqotlar va texnologiyalarni rivojlantirish to'g'risidagi farmoyish qabul qilindi. Qolaversa, kosmonavtika sohasining bugungi yutuqlariga bizning O'zbekiston, bu yerda yetishgan ulug' ajdodlarimiz sababchi. Chunki astronomik tadqiqotlar ildizi diyorimizda uzoq o'tmishga borib taqaladi. Mazkur ishlarni bugungi o'zbek yoshlari davom ettirishni chin dildan xohlayapti. Aslida bolaligida ulg'aysam kosmonavt bo'laman deya orzu qilmagan kim bor? Ayni 12 aprel aviatsiya va kosmonavtika kuni arafasida hammamiz bu orzularni bir entikib eslab qo'yamiz. Davlatimiz rahbarining 2017-yil 14-sentyabrdagi Mirzo Ulug'bek nomidagi ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktab-internatini hamda astronomiya va aeronavtika bog'ini tashkil etish to'g'risidagi qarori yoshlarimizga yangi umid va kuch-g'ayrat bag'ishladi. Hozirgacha 600 nafardan ziyod inson kosmosga parvoz qilgan. Solijon Sharipov esa koinotga chiqqan ilk o'zbek kosmonavtdi. Respublikamizda bo'lib o'tgan tadbirlar doirasida umumta'lim maktablari o'quvchilari bilan fazogir o'rtasida onlayn teleko'prik tashkil etildi. Muloqot avvalida kosmonavt bolajonlar uchun Rossiya Federatsiyasining Yulduzlar shaharchasida joylashgan Mir stansiyasining mashg'ulotlar zaliga onlayn ekskursiya tashkil etdi. Здесь всё сделано так, как будто космонавт работает на орбите внутри станции. Здесь нет только невесомости, а в остальном всё Muloqot albatta qiziquvchan o'quvchilarning savollariga ulanib ketdi. Fazogir ularning barchasiga to'liq ma'lumot berdi. Solijon Shakirovich, necha yoshingizda birinchi marta kosmosga uchgansiz? Nimalarni his qilgansiz? Men o'zim yoshidan uchuvchi bo'laman deb o'ylaganman. 23 yoshda uchuvchi bo'lib, harbiy uchuvchi bo'lib. 27 yoshimda kosmonavtlar otryadiga qo'shildim. Keyin hamma tajribalarni ko'rib, 33 yoshda fazoga birinchi marta bo'lib uchdim. Birinchi uchish Amerikadan, Amerika Space Shuttle degan kemasida 10 kun uchishi bo'ldim. Ikkinchi marta bo'lsa, уже aytaylik, bularga kelganda kema komandiri bo'lib 193 kun Soyuz degan kosmik kemada uchdim. Я передаю огромный привет всем нашим землякам, узбекистанцам. Хочу пожелать мирного неба, чтобы все были счастливы, чтобы все были здоровы, чтобы наша молодежь росла умной, благородной, чтобы она получала необходимые знания для того, чтобы наш Узбекистан процветал.